Bomdod namozini o'qib bo'lgandan keyin Qur'oni Karimdagi sura Al-Hamddan 3 oyat. Estaizu billah. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Undan keyin la ilaha illalloh yaf'alu ma yurid. Ikkinchisi. Uchinchisi Allohumma antal g'aniyyu va nahnul fuqaro. Shu duoga. Shuni 3 dona o'qisa, Xudoy taolo u banda shuni o'qib turib Allohdan nima so'rayotgan narsasi bor edi-yu ijobat bo'lmayapti. Ashini so'rasa Alloh beradi debdilar. Sharti so'ragandan keyin Xudo bersa, yanidek odamga aytmasin debdilar. Men meni so'rovdim, berdi, sen ham qil demasin. Degan kuni keyingi so'rayotgan narsa to'xtab qolar ekan. Tushuntira olyapman-a? Shuni o'qiydi-da, Allohdan haligi hojatini so'raydi. Ya Alloh mana uni ber deb so'raydi. So'ragandan keyin u amalga oshar ekan, albatta. Amalga oshgandan keyin men shuni ishni qiluvdim, Xudo berdi, sen ham qil dema, deyaptilar. La ilaha illalloh yaf'alu ma yurid degani Alloh xohlagan narsasini qiladi degan. Nimani xohlasa shu ishni Xudo qiladi. Xudo qodir. Keyingi 3-duosi Allohumma antal g'aniyyu va nahnul fuqaro. Alloh sen hech kimga hojating tushmaydi. Hammani hojati senga tushadi. Sen boy badavlat zotsan. Va nahnul fuqaro, biz muhtojmiz. Biz kambag'almiz. Hammamiz hojatimiz senga tushadi degan ekan.